Şerzat aka, siz bilan syomkadan oldin telefonda gaplashganimda Surayyo, o'z ko'rsatuvingizni odamlar ko'ryaptimi dedingiz. Nega bunday savol berdingiz? To'g'ri aytdingiz, menga gapingiz yoqdi, hammaning o'zining haqiqati bor. Endi masalan, men birovlar uchun gapirmayman. Blogerlar bugun zo'r. Biz o'zimiz ustimizni ko'p ishlashimiz kerak. Demak, qo'rqasiz. Uncha odam qo'rqadi. Bilasizmi, ermay Afg'onistonga chiqqanman. Juda ichkarisiga kirmadim, Balxda bo'ldim, Hayratonda bo'ldim. Hech kim qilmagan ishni qilishmi? Nafs bor, jurnalistda nafs bo'lish kerak. Sher cho'ntagida qo'lini chiqarib, tekis bo'lib yoki qizlar yubkasini ushlab sher o'qiganini yomon ko'raman. Balki bilmaganingiz uchun yomon ko'rarsiz. Siz uchun reyting ahamiyatli. Siyosat, siyosatshunoslik bilan shug'ullanar ekansiz, siz doim o'ylashga majbursiz. Xo'p. Bugun har kuni texnika va sun'iy intellekt oldinga keldi. Sizning fikrlaringiz juda falsafalaringiz chuqur. O'sha birdaniga tushunish qiyin. Shu o'rinda bir savol beraman. Siz ham kimgadir dushmanmisiz? Men albatta. Aha. Men hatto kimgaligini ham bilaman. Aytolmaysizmi? Nega aytmayman? Yo'q, nima qilaman? Nima uchun? Ular xursand qilib. Chunki ular keyin xursand bo'ladi, meni dushmanim deb bilar ekan. Siz o'zingizga o'zingiz xiyonat qilganmisiz? Yana shunaqa shaxsiy, o'ta shaxsiy savollarga o'tmaymiz.